sochlaringizni jon, ziyrak va o'z rangini yo'qotyaptimi? Oqargan sochlarni tabiiy qo'yaytirish uchun natural darkening tabiiy ingredientlar malhamli sovuni sochlaringizni tuzilishini tiklaydi, bosh tirsak qon aylanishini yaxshilaydi, soch o'sishini tezlashtiradi va ichki tomondan folikulani mustahkamlaydi, soch to'kilishini darhol to'xtatadi va sochlarni zich, sog'lom porlashini tiklaydi. Har qanday yoshdagi erkak va ayollarimiz foydalanishlari mumkin. Albatta, mahsulotni qo'lingizga olganda to'lovni amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Siz buni hozir pastdagi tugmaga bosgan holatda buyurtma berishingiz mumkin bo'ladi.